savollar. G'aniyev Doniyor avazi savol bermoqchilar. Savol hurmatli speaker, so'z bergan uchun rahmat. Men qo'mitaga savolim bor edi. Mana qo'mita aytayapti, siz senat rad etgani uchun, komissiya tuzmasidan rad etgani uchun xulosa beryapti degan qonunni ko'p chiqdi, ko'rib chiqishdan chiqarib tashlashgan. Lekin 2 oy oldin qo'mitadan boshqa pozitsiya dedi. Qo'mita chiqib bu yerda qattiq himoya qildi. Bu narsa ayollar huquqini himoya qilish, himoya organlar soni ko'payayotgani va himoya organlar buzayotganlar soni ko'payayotgani, ajoyib jazoni kuchaytirmasak, bunga bepisandlik juda ham kuchayib ketayotgan, qattiq himoya qildilar. O'sha ichki ishlar organlari bilan birga o'rganishlar o'tkazdi dedilar. Endi mana hozir bitta xati bilan qo'mitaning fikri o'zgaryapti. 120 ta 130 ta deputat deb sizlar ishontirgansizlar, biz ma'qul ovoz berganmizda, hozir bitta xat bilan fikrimiz 180 gradusga o'zgaryapti. Buni asosi bormi? Chunki asosni ko'rib chiqyapman, mana senat xulosasida tayinli bir asos yo'q. Umumiy baland bo'lgani nimani jabrlanuvchiga ko'proq yuk qo'yadi. Qani uni tahlili bor ekanmi? Nima asosda xulosaga kelishdi? O'rganish olib borishdimi? Ijtimoiy so'rov o'tkazishdimi? Nimani asosda? Hech narsa yo'q. 4 qator xatga hozir 130 ta deputatni fikrini o'zgartiryapmiz. Bu nima degan gap? 1 oy oldin, 2 oy oldin boshqa gapni aytyapmiz. Bitta xatga biz 130 ta odam fikrimizni o'zgartirdi. Agar bunaqa bo'lsa, senatdan oldin so'rab keyin qonunni qabul qilaylik. Birinchi ulardan so'raylik, qabul qilishadimi yo'qmi? Keyin beraylik, baribir bitta xatga fikrimizni o'zgartirarkanmiz. Tushunarli. Doniyor Avazovich, savol sizga savolingiz qo'yyapsiz albatta, lekin to'rt qator xat degan narsangizga umuman qo'shilib bo'lmaydi. Buni senatorlar ko'rdi. Biz ko'rganimizda ham har xil fikr bo'lgan. Bu yerda biz ko'rganimizda ham hamma yakdillik bilan bo'lmagan, har xil fikr bo'lgan. Bu birinchidan. Shuning uchun senatni qo'mitasi bir varaq xat degan narsangizga umuman qo'shilib bo'lmaydi. Unaqa nimada aytmaslik kerak. Har oyda yoki har kuni vaziyat ham o'zgaryapti. Holat o'zgaryapti. O'rganadigan yangi jihatlar chiqyapti. Bu birinchidan. Ikkinchidan biz hozir ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi kodeksni ham ko'ryapmiz. Shuning uchun bu narsani mana qo'mita atroflicha ko'rdi. Qo'mita oxiri aytdiki, qo'shildi. Bizga hozir buni biz yana isbotlab, ular kerak bo'lsa aytildi, qo'shmaligi kelishuv komissiya tuzamizmi? Yo'q deyishdi. Nima uchun biz endi buni hozir bitta nima deydi, jazoni orttiradigan narsa uchun hozir bir kurashimiz kerak. Shuning uchun men o'ylaymanki, savol albatta to'g'ri, lekin savol qo'yishda ham bunaqa darajada qo'ymaslik kerak. Alisher Keldiyich Qodirov. Rahmat, hurmatli spiker. Siz ham savol berib oling, keyin umumiy javob beraman. Mani savol emas, fikr Nurjon Abdulxonovich. Biz bu qonunni fraksiyada ko'rib chiqqan paytimizda shu munosabatimizni bildirganmiz. Hozir Doniyor Azizovich aytdilar, qo'llab-quvvatladi hamma deb. Biz qo'llab-quvvatlamaganmiz o'shanda ham. Fraksiyamizda ham ko'p e'tirozlar bo'lgan edi. Men hozir xursandman senatda qadriyatlarning himoyachilari ko'proq ekanligini. Biz yarashuvni bunaqa usulini o'zaro kelishuv uchun bunaqa jazolash orqali bir-biriga yarashtirish, bir-biriga yaqinlashtirishi samarasiz ekanligini o'shanda ham aytganmiz. Va hozir men qo'mitaning fikrini to'liq qo'llab-quvvatlayman va qo'mita fikrini o'zgartirganligi uchun minnatdorman. Haqiqatni topishda ayrim holatlarda fikrni o'zgartirib turish ham zarurati bor. O'shaning uchun bunaqa keskin e'tiroz bildirmasligimiz kerak. Doniyor Avazovich, fikrni o'zgartirmaydigan, bitta fikrda qolib, prinsipial oxirigacha noto'g'ri narsani ham qo'llab ketaveradigan deputatlar bo'lmasligimizni tilab qo'ygan bo'lardim. Rahmat. Mayli, baribir Doniyor Avazovich ham endi savol huquqi bor, albatta fikrini aytishga huquqi bor. Uni tanqidam qilish kerak emas, lekin fikrini aytyapti, to'g'ri aytyapti. To'g'ri fikrni o'zgartirgan. Lekin shunaqa bo'layaptimi? Bundan keyin ham bitta qonun bor. Bundan keyin ham hozir mana uy-joy kodeksi qaytgan, hali u bo'yicha qo'mita bilan ishlashimiz kerak. Uni albatta balki kelishuv komissiyasiga erishishimiz kerak u bo'yicha, chunki uy-joy kodeksini biz bu yerda ko'p o'tirib ishladik. Qo'mita ko'p ishladi, o'zimiz ham fraksiyalar ancha vaqtimiz ketdi, shuning uchun deylik, bu yerda o'zimiz prinsipial pozitsiyada turadigan qonunlar bor, qaytgan qonunlar ichida. Ba'zi kerak bo'lsa, uni mayli hukumat yana qaytadan ishlasin degan nima maqsadga muvofiq bo'ladigan qonun loyihalari, qonunlar bor. Shularni toifasiga shular ham kiradi. Bahs to'xtatamizmi? Doniyor Avazovich, marhamat, yana. Hurmatli spiker, rahmat. Juda to'g'ri aytdingiz. Bugun hamma narsa har kuni o'zgarib boryapti. Buni biz to'g'ri tushunamiz. Faqat e'tirozimiz shunday ediki, mana shu
o'zgarishlar, e'tirozlarni asoslantirilishi, o'rganilishi kerak-da. Faqatgina e'tiroz berdi deb bizga hech qanaqa tahlili yo'q. Mana o'sha berilayotgan asoslarni qo'mita tahlil qilgan yo'q. Qo'mita xulosasida shu tahlil to'g'ri deb xulosa beradi. Men aytganim, shu tahlilni berishsin deb. Ikkinchisi, mana Alisher Keldiyevich aytdilar, fraksiyada qarshi bo'lgan ekanlar, xursand ekanlar, men bitta narsa Alisher Keldiyevichdan iltimos qilardim, keyingi safar fraksiyada qarshi bo'lsalar, iltimos yalpida ham pozitsiyalaringda tur qarshi qizil knopkani yozishlaring mumkin. Juda oddiy, yashil qizil Bular balki o'sha vaqtda qizil tugmachani bosgan bo'lishi ham mumkin. Hozir uni bilmaymiz-ku. Xullas, demoqchimanki, javob berish shart emasmi? Nima deysizlar? Qo'mitaning fikrini ovozga qo'ysak bo'ladimi? Marhamat, munosabat bildirishlaringizni so'raymiz. Rahmat.